Zominga bir kunlik sayohat qanday bo'ladi, qayerlarga boriladi va bir kishiga necha pulga tushadi? Video davomida bilib olasiz. Safarimiz hammaga qulay bo'lgan Magic City yonidan boshlanadi. Yo'l-yo'lakay karaokelar aytib o'ynab ketamiz. Zomindagi birinchi lokatsiyamiz ziyoratgoh bo'lib, bu hududdagi eng katta jome masjidi hisoblanar ekan. Shu ziyoratgoh ichida naqd 750 yillik tut daraxti ham bor ekan. Undan keyin eng mazali ovqatlar bilan tushlik qilamiz. Keyingi lokatsiyamiz o'rmon xo'jaligidan o'tib kanatkaga yo'l olamiz. Kanat ichidan butun Zomin go'zal manzarasiga guvoh bo'lasiz. Kanatdan tepaga chiqishingiz bilan avtobuslarimiz kutib olishadi. Undan keyin Osma ko'prikka boramiz. Bu yerda jumping, zipline kabi adrenalin beruvchi mashg'ulotlari ham bor. Farzandlaringiz uchun katta detskiy plashatka ham bor. Undan keyin 1000 yillik archa, sherbuloq, sharshara kabi lokatsiyalarga boramiz. Bu tabiat go'zalliklarini o'z ko'zlaringiz bilan kelib ko'rmasangiz bo'lmaydi. Qaytishda Zominning mashhur qozon-patir degustatsiyasi sizni kutadi. Chiroyli joylarda rasm va video olish uchun ham to'xtang. Va oxirgi lokatsiya Zomin suv omborini ko'rib Toshkent tomon yo'l olamiz va yana Magic City stoyankasidan xayrlashamiz.